prezident gurbanguli berdimuhammedov ot poygasini yaxshi ko'radi u yaxshi chavandoz va prezidentlik kursiga o'tirganidan so'ng ham jamoat oldida otga minib poygada ishtirok etishni kanda qilmagan lekin joriy yilda jamoatchilikka gurbanguli berdimuhammedov emas uning nabirasi kerimguli chavandoz sifatida taqdim etildikerim'uli berdimuhammedov turkmaniston davlat televideniyasi bu poygani keng miqyosda yoritdi va albatta bu poygada poygadakerim guli g'alaba qozondisinf <tik> o'quvchisi kerimuli berdimuhamedov o'nmen ashkabaddagi qirq uchinchi maktabning oltinchi sinfida o'qiyman men o'n ikki yoshdaman biz prezident bilan otlarni ko'rgani boramiz va o'sha yerda menga bobom ot minishni chavandozlikni o'rgatgan dedi kerimguli jurnalistlarga bu maqola bobo va nabira o'rtasidagi munosabatlar haqidagi chiroyli hikoya ham bo'lishi mumkin edi biroq turkmanistonda bu kabi harakatlar bekordan bekorga sodir etilmaydi ozodlik radiosi turkman xizmatining bildirishicha poygadan so'ng ya'ni yigirma yettinchi aprel kuni turkman maktablarida majlislar o'tkazilgan va o'qituvchilar o'quvchilarga kirimgulining g'alabasi haqida gapirib barcha o'quvchilarni prezident nabirasiga tenglashishga undan o'rnak olishga chaqirgan xuddi shunga o'xshash jarayon <imitation> tojikistonda ham kuzatilmoqda bu yerda emomali rahmonning yigirma sakkiz yoshli o'g'li rustam qisqa muddatda tojikiston bojxona xizmati raisining o'rinbosari lavozimidan moliyaviy nazorat va korrupsiyaga qarshi kurash davlat agentligi raisi lavozimiga ko'tarildi qozog'iston va o'zbekiston prezidentlari esa katta qizlarini lider sifatida taqdim etish harakatlarini qilganliklarini ekspertlar aytib keladilar biroq har ikki holatda ham qizlarning shaxsiy hayoti janjallarga sabab bo'ldi va bu ularning hokimiyat olimpiga ko'tarilishiga xalaqit qildi bunday yo'l hokimiyat egalari uchun qaltis ekanini qirg'izistonning sobiq rahbarlari misolida ko'rish mumkin sobiq prezident asqar aqayev hokimiyatni qo'ldan chiqarmaslik maqsadida ikki ming beshinchi yil boshida qizi bermed va o'g'li aydarni parlament deputatligiga nomzod sifatida ko'rsatgan edi natijada bermid va aydar deputatlikni qo'lga kiritdi ammo ularning otasi ikki ming beshinchi yil yigirma to'rtinchi martdagi qo'zg'olon ortidan hokimiyatdan quvildi aqayevdan so'ng hokimiyatga kelgan qurmonbek bakiyev hokimiyatni o'z timsolida mujassamlashtirishga harakat qildi va ikki ming to'qqizinchi yilda o'g'li maksimni mamlakatning barcha pullarini nazorat qiluvchi taraqqiyot investitsiya va innovatsiyalar agentligiga rahbar etib tayinladi bundan ko'zlangan maqsad maksim bakiyevni yanada yuqoriroq pog'onalarga olib chiqish edi biroq u o'z lavozimidan shaxsiy boylik orttirish maqsadida foydalanayotgani xalqning g'azabiga uchradi oxir oqibat 2010 yil 7 apreldagi isyon oqibatida hokimiyatdan ag'darilgan bakiyev belarusdan boshpana so'rashga majbur bo'ldi qirg'iziston va turkmaniston markaziy osiyo siyosiy spektrining qarama qarshi tomonlarida joylashgan turkmanistonni ko'proq shimoliy koreyaga o'xshatishadi shuning uchun ham bu yerda taxtni o'z yaqiniga meros qilib topshirish amaliyotga kiritilishi ham mumkin ammo markaziy osiyoda xonlar va amirlar zamoni o'tib bo'lgan balki ular bilan birga oilaviy boshqaruv davri ham tarix qaridan joy olgan bo'lsa ajab emas